Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Tanhaus sotilyapti xolos, Tanhaus adres Samarqand shahar Sangizar restoran oldida aziz do'stlar. Narxi 90 ming dollar deyilyapti. 2 etajkadan iborat. Xolos, yevro remont, hamma narsasi bilan sotilyapti aziz do'stlar. Parkovkasi aziz do'stlar Adelni o'zi ichida hech kim begani mashin kirmaydi. U o'sha Tanhausni oldida. Aziz dostlar, eğer kim yoksa biz bilan bog'laning, komentariya opsiyasi nomerimiz bor. 90 ming dollar dogovor, aziz dostlar. 2 etajkadan iborat. Marhamat, ko'ring.